o'n sakkizinchi msol suda eriydigan ikki yuz qirq millilitr malyar konsentratsiyasi bir yarim bo'lgan eritmaga uning ikki yarim malari ikki yuz gramm ia bir butun yigirma besh gram taqsimil bo'lgan eritmasi aralashtirilganda o'n besh butun o'ndan ikki foizli eritma hosil bo'ldi suvda eriydigan tuzning malyar massasini toping xo'sh demak qo'shilgan eritmamizning massasi ikki yuz gramm hajmini topish uchun isiga bo'laman bir butun yigirma beshga bo'ladigan bo'lsak bizda hajmimiz bir yuz oltmish millilitr bo'lmoqda dastlabi eitmamizni hajmi ikki yuz qirq millilitr demak qo'shilgan eritmaning hajmini qo'shaman jami bo'lib oxirgi mamizni hajmi bizda to'rt yuz millilitr bo'lishi kerak oxirgi eritmamiz eitmz bizdasigna beryapti bir butun bir yuz yetmish besh demak bir millilitrning massasi bir butun bir yuz yetmish besh gramm bo'lishi kerak bizda to'rt yuz millilitr bo'lishi kerak demak to'rt yuz millilitrni topadigan bo'lsak oxirgi emamiznig massasi kelib chiqadi unda 470 yuz eritma ushbu 400 yuz gram to'rt yuz eritmamiz 100 foizni tashkil qiladigan bo'lsa bizda oxir konsentratsiyamiz 15.2 foiz demak 15.2 besh foizini topsak tuzimizning massasi kelib chiqadi demak tuzimiz jami bo'lib 71.100 dan 44 yuzdan tuz bo'lishi kerak ekan dastlab bizda konsentratsiyamiz bor bir yarim malяli demak maliyar konsentratsiyasini hajmini ko'paytiraman ikki yuz qirq mill mm litrga o'tkazib oladigan bo'lsak nol butun yigirma to'rt litr bo'ladi da miqdori nol butun o'ttiz olti mol bo'ladi keyin ikki yuz gramm eritma qo'shilgan ikki yuz gramm yeritmamizni hajmi bir yuz olmish milllitr mm edi endi demak маляр konsentratsiyasi 2.5 ni ko'paytirib olamiz nol butun o'ndan olti litrga demak nol dan 4 mol tuz bo'lgan eritma qo'shilgan jami endi tuzlarimizni miqdorini qo'shadigan bo'lsak nol butun yuzdan mol bo'ladi jami nol mol tuzimiz demak 71.44 gram tashkil qiladigan bo'lsa bir molni topadigan bo'lsak tuzimizning molekular massasi kelib chiqadi demak tuzimizning molekulyar massasi 94 ga teng 94 massali tuzimiz bizda litiy sulfit hisoblanadi demak a variant to'g'ri